Koreyada оптом kosmetika do'koni axtarayotganlar, yaqinroq kelinglar. Bugun man o'zimizni do'konimizga keldim va sizlarni narxlar bilan tanishtiraman. Koreya bo'ylab bunaqangi arzon narxda umuman tovar topolmaysizlar. Sizlar bilgan o'sha 345 kremimiz kupanda 19 900 turibdi, bizda esa 14 000 won. Eslatib o'taman, agar korobkada olsangiz, bundan ham arzon qilib beramiz. Keyingi mashhur kremlardan biri bo'lsa, bu 147 krem. Kupanda 29 200 turibdi, bizda esa 14 000 won. O'sha sizlar bilgan 100 soatlik krem esa korobkaga 7000 wondan. Qayerda bor bunaqa narx? Hamma joyda 33 mingga sotiladigan korobka bizda 30 ming narxda. Bundan arzon narxda topolmaysiz. Buni shunchaki oila a'zoyingizga подарка qilib bergani ham rosa chiroyli ekan. Qaranglar, hamma narsasi bor ichida. Sado, homiladorsiz, qanaqa kollagen ichyapsiz yoki kollagen mumkin emas deydiganlar, mani doktorim kollagenga ruxsat bergan va ichayotgan kollagenimni hozir sizlarga ko'rsataman. Bu albatta mana bu kollagen. Aynan shu kollagenlarimiz korobkaga 19 mingdan beramiz. Bu kollagenni farzandi borlar ham ichsa bo'ladi. Kupanda 42 800 turibdi, bizda esa 19 mingdan korobkaga. Agar sizga oqartiradigan kollagen kerak bo'lsa, mana shu kollagenimiz оптом narxda 6000 wondan. Yo'q, menga halol kollagen kerak deydiganlar uchun halol kollagenlarimiz bor. Bu esa korobkaga 6,5 mingdan. Halol kollagen. Uzr. Korobkaga 6000, donaga 6,5 mingdan. Ko'pchiligimiz yaxshi ko'rgan Round Lab kremlarimiz и tonerimiz 13 mingdan kremi, toner esa 9 mingdan korobkaga. Mani xo'jayinim ishlatadigan Easy Mind SPF korobkaga 6 mingdan. Odamlar, kep qolinglar, olib qolinglar, 6 ming. Keyingisi esa dori axtarayotganlar, kalsiy, magnezium, vitamin D axtarayotganlar, hammasi birda shu dorimiz bor. Bu оптом ga 8000 won. Va oxirgisi, hamma so'raydigan пенка bizda 2000 won xolos. Hattoki Daisodan ham 2000 wonga пенка topolmaysiz. Пенка 2000 won. Bemalol kelib aylanib, hamma narxlar bilan tanishib ketsalaring bo'ladi. Sizlarga eng eng arzon narxda qilib beramiz.